O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilot Namangan viloyat kengashining samarali faoliyati bois yirik tadbirlar, sport harbiy musobaqalarda ko'plab o'g'il-qizlarning harbiy sohaga bo'lgan qiziqishi oshib bormoqda. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi hamda vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishi ijrosiga ko'ra Namangan shahar o'quv sport texnika klubida Mardlar qo'riqlaydi vatanni mavzusida ochiq eshiklar kuni tadbiri tashkil etildi. Unda yoshlarga o'quv va mashg'ulot xonalari tanishtirildi, ma'naviyat mavzularida suhbatlar tashkil etildi. Ayniqsa avtomobillar qismlari, haydovchilik sir asrorlari bo'yicha bilimlari boyitildi. Shuningdek, aviamodel, mototsikl va karting kabi sport turlari bo'yicha ko'rgazmalar ham namoyish etildi. Tadbir Namangan viloyat mudofaa ishlari boshqarmasi huzuridagi chaqiriluvchilarni harbiy texnik mutaxassisliklari bo'yicha tayyorlash markazida uch avlod uchrashuvi bilan davom etdi. Tadbir davomida o'quvchilar mazkur markaz hayoti bilan yaqindan tanishdilar. O'quv xonalarida bo'lib, kursantlarga yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirishdi. Harbiy orkestr jamoasining kuy-qo'shiqlari o'quvchi yoshlarga bayramona kayfiyat bag'ishladi. Xorij davlatlarida mehnat migrantlarimizga seyyi toifali haydovchilarimizni ham tayyorlab beryapmizki, bu o'sha xorij mamlakatlarida talab kuchli bo'lyapti shu seyyi toifaga. Bularni biz vatanparvar tashkilot tomonidan tayyorlab bermoqdamiz. 24 yildagi rejalarimiz bu boradagi ishlarimizni yanada ham rivojlantirish, qolaversa sportning texnik va amaliy turlariga ko'proq yoshlarimiz jalb etish, yoshlarimizni haniviy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash oldimizga qo'yilgan rejani ortig'i bilan bajarishdan iborat. Ochiq ishlar kuni va uch avlod uchrashuvi yoshlar qalbidagi vatanparvarlik tug'usini yanada oshirish, qolaversa harbiy sohaga bo'lgan qiziqishini kuchaytirishga zamin yaratdi. Mardlar qo'riqlaydi vatanni mavzusidagi uchrashuv va anjumanlar harbiy vatanparvarlik oyligi doirasida barcha hududlarda davom etmoqda.